Yo'q, pastga emas, ana shu boshiga boramiz. Akalaring chuqur olib keladi. Kimni? Akalaring chuqur olib keladi har qanday chiroyli joydan. Ha, ana. Ha. Qara uni, uni chiroyligini qara, onasi. Ha, qanday chiroyli. Shlankani o'tganini qara, suv bilan shlanka o'tib ketgani. Chiroyli bo'lyapti uni jonivorni qara, mana tog'ni boshiga mana Doniyor bilan ikkalamiz mana kelyapmiz. Hali yana joy bor mana. Bunaqasiga olsam mana ko'rinadi mana akalarim. Bu yoqlar bilan mana jiyanlar, hammasi toshkentliklar. Mana shular hammasi mana tog' mana archalar mana shu. Ko'rib turganlaring mana. Ana. Ana shular. Hozir yana davom etamiz.